2025-yil Maxtumquli ovul fuqarolar yig'inidagi oila va xotin-qizlar tizimi faoliyatida bir qancha o'zgarishlar ro'y berdi. Ya'ni atab aytganda, Maxtumquli ovul fuqarolar yig'inidagi ishsiz xotin-qizlarimizga, kam ta'minlangan oilalarimizga, ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarimizga 7lik bilan birgalikda so'rovnoma natijasida oilalarga, xonadonlarga kirib bordik va oilalardagi mavjud bir qancha muammolarni o'rgandik. Mahallamiz soliq tushumi foizidan kam ta'minlangan 2 nafar oilamizga tom qismiga quyosh paneli o'rnatib berildi va 2 nafar xotin-qizlarimizga dori-darmon uchun, operatsiyasi uchun moddiy yordam, ya'ni pul mablag'i ajratib berildi. 2025-yilda Prezidentimizning 145-sonli qarori asosida ayollar daftari shakllangan bo'lsa, o'tgan yilgiga qaraganda 10% ko'p bo'lib, ya'ni 178 nafar xotin-qizlarimiz ijtimoiy holatdan kelib chiqib, ayollar daftariga ro'yxatga olindi. Ayollar ro'yxatiga olingan xotin-qizlarimizga o'z yo'nalishlariga, o'z toifalaridan ajratib kelib chiqqan holda ularga ko'mak berildi. 2025-yil men uchun juda ham omadli keldi deb hisoblayman. Chunki yil ayoli nominatsiyasida respublika bosqichiga qatnashdim va faxrli o'rinlarni egalladim. Bundan tashqari, ajrimlar soni, ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalar, nizoli oilalar, migratsiyada yurgan xotin-qizlarimizni o'z vataniga qaytarishda 7lik a'zolari bilan muvaffaqiyatga erishdik. 2 nafar ayolimiz migratsiyadan qaytib kelib, o'zimizning shu yerda Beruniy tumanida ish bilan band qilishga erishdik. Shu fursatdan foydalanib kirib kelayotgan 2026-yil Yangi yil bayrami bilan butun xalqimiz ayollarini, ayol qizlarini Yangi yil bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Oila a'zolariga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik, xotin-qizlar tizimida erishayotgan yutuqlarida, bundanda katta yutuqlarga erishishida tilakdoshman. Oilalarga tinchlik, xotirjamlik, sog'lik, salomatlik tilayman. Obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Beruniyning ichindagi ne gap so'z bo'lsa, hammasi sho'rda bo'ladi. Podpiska knopkasini bosib qo'ying.